hisobimda 14 dollarni O'zbekiston raqamlariga ham chiqarib olishning imkoni bor ekan. Qanday qilib chiqarish va to'laydimi yo'qmi buni bilish uchun albatta videoni oxirigacha ko'rishingiz kerak bo'ladi. Hammaga salom do'stlar. Sizlarni nomim Mr. Uzbek kanalini tomosha qilyapsizlar va bugun sizlarga ajoyib bitta telefonga o'rnatib pul ishlasa bo'ladigan, ya'ni videolar ko'rib pul ishlasa bo'ladigan bitta dasturni ko'rsatib o'tmoqchiman. Amerikanski dastur. Oldingi bir yil oldin ko'rsatib o'tgandim, yanglishmasam va hozir ham yana yanglishmasam trendga chiqqan boshqa blogerlarda ko'rib qoldim va ular to'laydi deb reklama qilishotgan edi. Bugun biz ham sinab ko'ramiz, to'laydimi yo'qmi, haqiqatni bugun bilib olishimiz mumkin bo'ladi. Xullas, barchasi kerakli siklar opsiyonida bo'ladi va bundan tashqari Telegramdagi Easy Money Show 777 kanaliga o'tadigan bo'lsangiz, bu yerda yangi chiqqan videolarni birinchilardan bo'lib boxabar bo'lishingiz mumkin. Yangi aksiyalar bo'ladimi yoki bo'lmasa to'layotgan, to'lamayotgan saytlardan ham birinchilardan bo'lib boxabar bo'lib turishingiz mumkin bo'ladi. Xullas, obuna bo'lib qo'yishingiz tavsiya etaman. Biz esa boshladik. Hop, Clip Clubs dasturi, buni ko'pchilik biladi va foydalangan bo'lsa ham kerak. Bu yerda 152 ta obunachim bor ekan, ya'ni videomni ko'rgan odamlardan 152 tasi ushbu dasturga kirgan, yuklab olgan. Xullas, qanday qilib pul ishlanadi? Bu yerda videolar bor, yanglishmasam bu videolarni ko'rganimiz uchun ham pul to'lanar edi, lekin juda kam. Ya'ni pul emas, sandiqchalar beradi. Sandiqchalarni ochganimiz uchun esa keyinchalik pullar ishlashimiz mumkin bo'ladi. Xullas, Откройте. Bu yerda yozishish, ya'ni yozishganimiz uchun ham qandaydir tokenlar, ya'ni coinlar berar edi albatta. Buni ham o'sha birinchi videomda ko'rsatib o'tgandim, ko'rib turganingizdek. Xullas, asosiy bo'lim, bu yerda nagrada bo'limi. Bu yerda yozilgan masalan, mana 1 daqiqa video ko'rganligimiz uchun 500 token berilar ekan, ya'ni moneta beriladi. O'yin o'ynaganimiz uchun esa 100 moneta berilar ekan, ko'rib turganingizdek. Va bu monetalarni albatta chiqarib olishimiz mumkin bo'ladi. Mana hozirda 642 ta monetam bor ekan. Xullas, yana coinlar olish usullari bu yerda: urinni oshirish, o'yin o'ynash, do'stlarni chaqirish, video ko'rish, yana o'yin o'ynash va free coins degan narsa bor. Go'ni bosib ko'ramiz. Bu yerda ham o'sha o'yinlar o'ynash ekan, ya'ni yuklab olamiz. Bu yerda ko'rsatilgan o'yinlarni yuklab olib o'ynashimiz mumkin bo'lar ekan albatta. Bu narsalar hozircha bizga kerak emas. Xullas, free spin mavjud bu yerda, ya'ni spinni aylantirish orqali ham nimalardir qo'lga kiritishimiz mumkin bo'ladi. Bu yerda 1 dollar 33 sent ishlagan ekanman. Mana yana 5 sent xo'p berildi. Sharini bosib turib do'stlaringizni chaqiradigan bo'lsangiz, bu yerda yana bitta free spin berilishi mumkin bo'ladi. Agar chaqirmasangiz, yana tekin free spin haftada bir marta berar ekan, ko'rib turganingizdek 6 kun 23 soat 59 daqiqadan keyin. Mana bu yerni bosadigan bo'lsak, bu yerda ham 4 ta free spin beradi, lekin bu yerda hammasi pul emas, tokenlar ham mavjud. Ko'rib turganingizdek bitta sandiq berdi. Yana bir marta bosamiz. Hop, yana bitta sandiq berdi. Yana 3 ta ko'rishimiz uchun bu yerda 3 ta reklama, ya'ni video ko'rishimiz kerak bo'lar ekan, lekin uncha ham ko'p yaxshi summalar tushmaydi, yoki coin yoki sandiq tushishi mumkin, yoki 1-2 sentlar tushishi mumkin bu yerda. Mayli, bundan chiqamiz. Hop, endi asosiy qiladigan ishimiz bu yerda aytganimdek Открыть ni bosamiz, ya'ni sandiqchalar ochish bo'ladi. Va haqiqiy ko'proq summalar ishlash uchun ham sandiqlar kerak bo'ladi. Bular uchun siz ko'proq referral chaqirishingiz kerak bo'ladi. Va shu yerda aytib ketay, mana bu dollarlar bizga dollar berayotganidan emas albatta, bu rozigrishlar uchun. Hozir ko'rsatib o'taman, u yerga ham o'tamiz. Xo'p, ochib oldik, ko'rib turganingizdek Amazon karta, dollarlar, oltin tangalar va oddiy coinlar berdi bizga. Hisobimizda 13670 coinlar paydo bo'ldi va boshqa sandiqlarni ham hozir ochib chiqaman. Bu yerda biz birinchi ochgan sandig'imiz oltin sandiq edi. Unda kattaroq summalar, kattaroq o'sha bonuslar berilar edi. Bu hozir kumush sandiq, ko'rib turganingizdek bu yerda biroz oddiyroq, kichikroq summalar beriladi, ya'ni keyingi ochadiganimiz esa o'sha taxta sandiq bo'ladi. Unda deyarli hech narsa bermaydi. Buni ochib ham vaqt ketkazib o'tirmaymiz hozirda albatta. Xo'p, buni ham tugatdik. Endi rozigrish bo'limiga kiramiz. Ikkita rozigrish bizga paydo bo'ldi. Boya aytib o'tganimdek, mana bu berilgan dollarlar haqiqiy dollarlar emas, shunchaki ularni yig'adigan bo'lsak, biz mana shu konkursda qatnashish imkoni paydo bo'ladi. Yoki Amazon kartalarini yig'adigan bo'lsak, ya'ni o'sha sandiqlardan bizga chiqadigan bo'lsa, o'sha konkursda qatnashib 10 dollar yutib olishimiz mumkin bo'ladi. Masalan, igratni bosamiz va tanlashimiz kerak bo'ladi. Qaysi birida nimani tanlaydigan bo'lsak, o'sha summa bizga beriladi. 10 dollar chiqib qolishi ham mumkin bu yerda. Masalan, mana shuni tanlaymiz. Confirm. Yo'q, 2 sent chiqdi, ko'rib turganingizdek. Collectni bosamiz. Mana 10 dollar mana bu joyda ekan. Tanlaydigan bo'lsangiz, albatta hisobingizda 10 dollar paydo bo'lar edi. Ikkinchi rozigrishimiz Amazon karta. Amazonga bizga 10 dollar kupon beradi. Buni masalan mana bu yerni tanlaymiz. Yo'q, oddiygina qandaydir nima berdi. 2 ta bor ekan bu yerda, ko'rib turganingizdek Amazon karta bu yerda va 50 sent ham bor ekan. Xullas,
agarda yutadigan bo'lganimizda Amazonga Amazon'da yani nimadir sotib olishligimiz uchun bizga 10 dollarlik kupon berilgan bo'lar edi. Buni sotishimiz ham mumkin edi 2, 3 yoki 4 dollarga o'sha amerikanskiy bookslarga kirib yoki o'sha amerikanskiy o'zimiz OLX'ga o'xshagan saytlarga kirib, ya'ni e'lonlar joylashtirilgan saytlarga kirib 2, 3 yoki 4 dollarga sotishimiz mumkin edi bularni. Ya'ni 10 dollarlik kuponni. Xullas, yana hech bo'lmasam bu yerda boshqa ko'rsatilgan bo'limi yo'q. Clubhouse bu yerda chat mavjud, ya'ni yozishingiz mumkin bu yerda ham ya bo'limga o'tamiz, bu yerda pavshinaga kiramiz. Bu yerda ham o'sha referallardan kelgan sandiqlar mavjud. Zabratsiyonni bosib yig'ib olishimiz mumkin bo'ladi. Claim time ga kirib ham bu yerdan ham yig'ib olishimiz mumkin bo'ladi. Agarda o'sha berilgan bo'lsa, ya'ni referallar orqali kelgan sandiqlar bo'ladi bu yerda. Xullas, kiradigan bo'lsa, yana bizda sandiqlar bor, buni ochib o'tirmaymiz. Xullas, nima qilamiz hozir? Boshqa bo'limlar o'zi kerak ham emas. Pul chiqarishga o'tamiz, kashurik bo'limiga o'tamiz. Bu yerdan ko'rib turingizdek, xohlasak pullarimizni almashtirib olishimiz mumkin. 17000 tokenimiz 17 sent bo'lar ekan. Abmenni bosamiz. Xo'p, yanglishmasam 1 daqiqalik reklama ko'rdik. Xo'p, buni shundan so'ng bizga almashtirib berdi ko'rib turganingizdek va zavarshanani bosamiz. Xullas, endi nima qilishimiz kerak bo'ladi? Pul chiqarish uchun dengi bo'limga o'tamiz. Bu yerdan yoki PayPalga chiqarib olishingiz mumkin bo'ladi. Hozir 15 dollarimiz bor, 12 dollar bemalol. PayPalga mana chiqarib olishimiz mumkin bo'ladi, lekin PayPalga bu mening PayPalimga kirib tushadimi yo'qmi bunisi noma'lum. Durgoyni bosamiz va kelib tushgan taqdirda ham uni chiqarib olishlikni o'zi muammo bo'ladi, chunki verifikatsiyadan o'tmaganman. O'zbekiston fuqarolarini o'tkazmaydi verifikatsiyadan, hatto hozirda Rossiya fuqarolarini ham o'tkazmaydi. Ko'pchilik yozyapti shu savolga ham javob berib o'tyapman. Nima qilishimiz mumkin? Mobil rechargeni bosamiz. O'zbekiston telefon raqamiga chiqarish mumkinligini aytyapti. Bu yerda operatorni tanlab, Ucell yoki Beeline'ni tanlab turib, hisobingizda bor summani chiqarib olishingiz mumkin bo'ladi. 15 dollar 91 ming so'm bo'lib tushar ekan. Kurs albatta ko'rib turingizdek juda ham kichik. Ya'ni oldingi kurslar, yanglishmasam, oldingi kurs bo'yicha tashlab beryapti. Sabablarni ham aytib o'taman. Yoki bo'lmasa bu yerdan Rossiyani tanlab turamiz va bu yerdan ko'rib turganingizdek Rossiya mobil telefonlariga yoki bo'lmasa Rossiyani Kiwisiga ham chiqarib olishning imkoni bor ekan. Kiwi raqamingiz yozib turib, bu yerda chiqarishingiz mumkin. Lekin degan joy bor. Istoriya bo'limiga o'tib ko'ramiz. Bu yerda birinchi marta pul chiqarishga qo'yganim, ko'rib turganingizdek 2020 yil yanvarning 23 sanasida ekan, lekin PayPalga ekan atkaz qilingan, chunki aytib o'tganimdek yoki sayt to'lashdan bosh tortgan yoki bo'lmasa PayPalning verifikatsiyasini o'tmaganligi uchun. Keyin esa 5-oyda 5 oy o'tgandan keyin yana urinib ko'rganman, ya'ni balkim endi chiqarib qolar deb urinib ko'rganman, yo'q, lekin yana atkaz bergan, yana atkaz bergan. 7-oyda, 10-oyda yana atkaz, 11-oyda yana atkaz, 12-oyda ham atkaz. 2023 yil fevralda ham yana atkaz, 20 kundan keyin yana atkaz, 3-chi oyda, 4-chi oyda va 6-chi oyning 5-chi sanasida ham yana atkaz. Ko'rib turganingizdek, 1 yildan oshgan, 1.5 yil bo'lgan bu dasturdan pul chiqara olmayapman. Ya'ni bular qaysi nimalarga chiqarganman? O'zbek Beeline'iga ham chiqarib ko'rganman. Bu yerdan tanlab turib Rus Kiwisiga ham chiqarib ko'rganman. Rus Yotaga chiqarib ko'rganman. Teledivaga chiqarib ko'rganman. Beeline'ga ham chiqarib ko'rganman. Hech qaysi biriga chiqarib bermagan. Ya'ni har xil usullarni sinab ko'rganman. Mana shu 1 yil davomida hech qaysi bitta usul orqali chiqara olmaganman. Bir oy oldin, yanglishmasam, yoki bir hafta oldin bitta video ko'rib qoldim. O'sha o'zbek auditoriyasida mana shu dasturni reklama qilinganligini va sizlarga aytib o'tishga qaror qildim. Bu sayt deyarli to'lamaydi desak ham bo'ladi. Balkim PayPalga to'lar, lekin PayPalga ham to'lamagan ko'rib turingizdek, menga balkim verifikatsiyadan o'tgan PayPallarga to'lashligi mumkin. Hozir nimaga to'lamaydi deyapman? Oldin, xo'p, bu yerda Clip Clubs deb yozadigan bo'lsak, oldin bu dastur Play Marketda bor edi. O'sha bir necha yillar oldin, 1-2 yil oldin Play Marketda bor edi. Hozir olib tashlashgan. Bularni saytiga kiradigan bo'lsak, Play Marketni bosadigan bo'lsak, bizni Play Marketga o'tkazmayapti va to'g'ridan-to'g'ri saytni o'zidan yuklab olishni aytyapti. Ya'ni bu sayt katta ehtimol bilan mashinaliklik qilgan va mashinaliklik qilganligi uchun, ya'ni odamlarga pul to'lamaganligi uchun buni Play Market olib tashlagan o'zini platformasidan. Shuning uchun Play Marketga qo'ya olmasdan o'zlarini saytidan yuklab olishni aytishyapti bu yerda. Shuning uchun bu degan do'stlar, hozirda yanglishmasam katta ehtimol bilan bu dastur umuman to'lamaydi. Uje skam bo'lgan, chunki aytib o'tganimdek Play Marketdan ham olib tashalgan uje yanglishmasam to'lamaganligi uchun va bir yil bo'ldi aytib o'tganimdek chiqarib ham berishmagan. Har xil usullarni sinab ko'rganman. Ko'rdingizmi, hozir ham masalan Ruskiyga chiqarib ko'rishimiz mumkin. 15 dollar bu safar chiqarib ko'ramiz, potvrditni bosamiz.
va 15 dollarimiz 615 rubl bo'lib bizga tushar ekan. Potvrditni bosamiz. Xo'p, abrobotkada turibdi, ko'rib turganingizdek, buni bir necha kundan so'ng, yanishmasam 3 kundan so'ng bu yerda tezlatish degan tugma bo'ladi. O'shani bossangiz yanada tezlashadi va o'sha 1 hafta yoki 10 kun ichida sizga javob keladi. Katta ehtimol bilan otkaz keladi. Buni albatta Telegram kanaliga joylayman. To'ladi yoki to'lamadi deb shundan bilib olishlaringiz mumkin bo'ladi. Xullas, hozircha o'shani Telegramga joylamasimdan oldin kirib yurishni tavsiya etmayman. Mana shu Ezimani shu 777 Telegram kanaliga joylayman. Clip Clubs to'lamadi yoki to'ladi deb albatta o'sha 1 hafta yoki 10 kunlardan keyin bo'lsa kerak. Masalan, bugun 20, bugun 30-iyun bo'ladigan bo'lsa, o'sha katta ehtimol bilan iyulning 10-sanasigacha post joylashtirilgan bo'ladi. Xullas, menimcha sizlarga foydali bo'ldi degan umiddaman. Shunchaki kirib, bu yerda videolar ko'rib, nimadirlar qilib vaqt ketkazib o'tirishingizga arzimaydi hozircha bu sayt. Undan ko'ra Mr. Uzbek onlayn daromad sari kanaliga kirib, yaxshi foydali, masalan, Forex'da sarmoyasi pul ishlash bo'ladimi yoki boshqa sxemalar bo'ladimi, o'shalarni ko'rib chiqishingizni tavsiya etaman. Haqiqatdan ham katta summalar ishlashingiz mumkin bo'ladi. Binance haqida yoki boshqa mavzular haqida videolar kerak bo'ladigan bo'lsa, playlistlarga o'tasiz va o'zingizga kerakli bo'lgan, xohlagan yo'nalishingizni tanlab turib, ko'rib chiqishingiz mumkin bo'ladi. Xullas, videoni shu yerda yakunlaymiz. Hamma yomat, salomat bo'ling.